Va'da qilingandek, endi Jetour avtomobilini xarid qilgan har bir xaridor uchun bittadan televizor bonus qilib beraman. 6,5 ming boshlang'ich to'lov bilan Jetour X50 mashinasini foizsiz, o'z narxini bo'lib to'lashga xarid qilasiz. 7 o'rindiqli mashina so'ragan akalarimiz uchun X70 avtomobili uchun boshlang'ich to'lovga 9000 dollar bilan hech qanaqa foizsiz, buni ham o'zini narxini bo'lib to'lashga xarid qilasiz. Yangi chiqqan Jetour T1 avtomobili uchun boshlang'ich to'lovga atiga 10 ming dollar bilan, buni ham foizsiz, o'zini narxini bo'lib to'lashga va o'zingizni nomingizga chiqazib beraman. Kattaroq mashina so'ragan akalarimiz uchun Jetour T2 avtomobilini boshlang'ich to'lovga 11 ming dollar qilasiz. Qolgan qismini foizsiz, oyma-oy o'zini narxini bo'lib to'lashga chiqazib beramiz. Avtomobillar sizni qiziqtirgan bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qiling, lokatsiyani ham tashlab berishadi. Bizning manzilimiz Namangan shahar, Do'stlik bozor, promzonani yo'lida joylashganmiz. Eng qulay bo'lgan shartlarda faqatgina Aster Namangan Jetour avtosaloni siz uchun chiqazib beradi. Shuncha bonuslari bilan oy oxirigacha ulgurib qolinglar. Bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermang.